mana sumalay sezon keldi sumalaydan baxt so'rayapti qizlarimiz bu mana u xolvetar chalpay bunaqangi taomlar u qiyinchilik xalqimiz kambag'al bo'lgan paytda paydo bo'lgan ovqatlarni turi xolos bu o'sha qiyinchilik bo'lganda shirinlik yegisi kelgan odam nima yeydi varena yo'q bo'lgan cho'ka krem yo'q bo'lgan shokolad yo'q bo'lgan yana qanaqadir bir uh, malakolar yo'q bo'lgan bo'lsa ham olgani puli bo'lmagan nima qiladi oxiri o'sha holvetardi kimdir ixtiro qilganda birorta shep povar ixtiro qilgan shu arzon tushadi shuni yeydi non yo'q chalpak qilib yeydi iloji yo'q endi uni uni dinga taalluqli joyi yo'q uni nima emish sumalakka yong'og'ini tashlab yesa qizlar baxtli shu kallani ishlatish kerak endi xudo qur'onda nechta joyda aytdi kallangni ishlat deb afala taqilun degani kallangni ishlatmaysanmi degan yong'oq bunday olib qarasa oyog'iai ezib ezib hojatxonaga tashlab yuborsangiz qilib bo'lmaydiku isrof bo'ladiyu o'zini o'zi hojatxonaga tushishdan saqlanmay